kech sizlar bilan surxona yetmish besh kanalini admini baxtiyor do'stlar antenamiz qanaqa yaxshi ishlayaptimi bugun bugun mana yigirma to'rtinchi noyabr ikki ming yigirma birinchi yil sizlar bilan ozgina suhbat qilib olamiz proshlarimizni e'lon qilamiz xudo xohlasa efirimiz yaxshimi yaxshi ishlayaptimi biz surxondaryodamiz ertaga surxondaryo viloyati sho'rchi tumani oxinboboyev mahallasida kurashimiz bor besh kishi qo'shildi nimagadir qotishlar bo'lganmi deymansalo Saram, assalomu alaykum yaxshimisizlar ertaga xudo xohlasa kurashimiz jonli bo'lyapti qalaysiz rahmat zo'r aka xudoga shukur ertaga sho'rchoq moboyebitta kurashimiz bor salom assalomu alaykum xudo xohlasa jonli efirda olib berishga harakat qilamiz antenamiz bo'lsa albatta jonli efir qilib beramiz kachestvalar qanaqa katta kurash endi moshina deyilgan endi xudo biladi tojikistondan salomlar bo'lsin assalomu alaykum tojikistondan rossiyalik akalarimizga rahmat assalomu alaykum xudo xohlasa ertaga sho'rchi tumani surxondaryo viloyati sho'rchi tumani ohin boboyev zohid bormi zohid polvon xudo xohlasa keladi ertaga tozikistonda ham katta kurash bo'lsa kerak aita ikkita ikkita mashina to'y deyilganmi shunday deyilgan edi tojikiston hozir manzilni eslamayapman lekin tojikistonda bor ertaga 25 da. zo'r kahestvalar deyilyapti rahmat zohid polvonni kutamiz xudo xohlasa ertaga kelish kerak zohid polvon sho'rchiga kelish kerak Mashina to'y deyilgan endi boshqa polvonlarimizni ham kutib qolamiz jonbek polvoni alisher polvonni boltboy boltayev polvonni shermuhammad polonni kutamiz telegram gruppa polvonlar katta kurash emas deyishyaptiku şey endi bilmadim to'yni egasi deb bekordan bekorga katta kurash demaydi zohidga omad rahmat ey zo'rma assalomu alaykum marat aka aka z'a ertangi kurash qanaqa kurash marat aka kommentariyaga ozgina yozib uborig mana sho'rchidan akamiz bor alisher kelmaymiekan alisher polvon xudo xohlasa kelishi kerak kutamiz alisher polvon keling agar bizni ko'rayotgan bo'lsangiz xudo xohlasa ertaga surxondaryo viloyati sho'rchi tumani oxonboboyev mahallasida katta kurash deyilgan anchadan beri e'lon qilinyapti bir yigirma kundar bo'lib qoldi e'lon qilinyapti alisher kelmaymiekan kutamiz xudo xohlasa katta kurash kutamiz alisher polvon ko'rayotgan bo'lsangiz jonubek polonni kutamiz sherali jo'rayev polonni kutamiz boltayey boltayev polonni kutamiz shermuhammad polvonni kutamiz xudo xohlasa eshitayotgan bo'lsangiz balkim eshitgandirsiz ham ertaga xudo xohlasa yaxshigina kurash bo'ladi muhsin palvon kelishi kerak endi biz keladi bir narsa keladi kelmaydi deyolmaymiz kelishi kerakko'zda tutilmoqda kelishi kutilmoqda deydimi shunaqa kutamiz keladimi yo'qmi oxirida oh, to'yni oxirida oh, bilamiz erta soat hmm. erta, erta maydon maydaroq kurash ekan mashina yo'q ekan moshinasi yo'q ekan maydaroq kurash ekan deyilyapti endi tuyasi bormika yo'qmikan ha yoki yo'q deb deboring marat aka tuyasi tuyali to'y bo'lsa ham mayda kurash bo'lmaydi bu. do'stlar buni hamma biladi ertan maydaroq kurash soat to'qqizda qumqo'rg'on surxondaryo viloyati qumqo'rg'on tumani xo'ja mulki qishlog'i oltinchi maktab stadionida bo'ladi soat to'qqizga aytilgan maydaroq kurash polonlarimizni taklif qilib qolamiz muxlislarimizni xudo xohlasa chiroyli kurash bo'ladi o'sha kuni ham bo'ldi kurash yaxshi bo'ldi endi yana kutamiz polonlarimizni ertaga qumqo'rg'onda soat to'qqizda soat o'n birda edi adashmasam sho'rchida ohin ah, moboyevda e'lonida men o'n birda deb eshitdim kurash qilib o'tkazamiz jonli efirda bo'ladi savollaringizni komentariyada kutib qolinglar biz hozir uyda o'tiribmiz hammaga omad qandaysizlar zo'r surxon yetmish besh assalomu alaykum zo'rmisiz rahmat aka charchamang ot ho'kiz bor ot ho'kkiz bor deyilyapti xudo xohlasa kutamiz zohid polvonni zohid polon bilan bugun ho telefonlashamiz aloqada bo'lamiz borish bo'lmasligini erta jonli efirda aytamiz hammaga omad kommentariyalarda savollarimizni kutib qolamiz rahmat marat aka xudo xohlasa ertan sho'rchi tumani surxondaryo viloyati sho'rchi tumani ohimmoboyevda kurash bor soat o'n birga surxondaryo viloyati qumqo'rg'on tumani xo'jamul qishlog'ida ham kurash bor yigirma sakkizda qashqadaryo qashqadaryo viloyati shahrsabzda katta kurash bor bekoz norka jalilov deyilgan norkaka hamma biladi yaxshi olib boradi erta sarasiyoni sharg'unida şa, ko'pkar bor ertaga sarasiyoni sharg'unda surxondaryo Sır, viloyati sarasiyo tumani sharg'un mahallasida do'stlar ko'pkar bor ekan ertaga ko'p ko'pkarga qiziquvchi muxlislarimizni chavbaxonlarimizni taklif qilib qolamiz hozir mana kommentariyaga yozilyapti katta kichikligini ham aytib yuboring aka kattaroq qilsa kattaroq kichkina bo'lsa kichkina nimalar agar zotlarni bilsangiz zotlarni aytib yuboring birdanaloqa o'i ketamiz shunga qarab cho'onlarimiz muxlislarimiz boraveradi xudo xohlasa ertaga yaxshi ikkita kurashimiz bor ikkita kurashga ham hozircha rejalashtiryapmiz chiroyli o'tadi degan umiddamiz xudo xohlasa yigirma sakkizda qashqadaryo ya, viloyati shahrsabz tumanida katta kurashimiz bor n bekor bo'ladi kurash yo'qmi kurash ertaga surxondaryo viloyati sho'rchi tuman ohimoboyev mahallasida ot ho'kizi bor ekan kurashimizda e, moshinai to'y deyilgan edi lekin ot ho'kizi bor ekan norkav yaxshi olib boradi sherali kel deb yuboring o'idan deb qo'yibdi sherali polvon sherali jo'rayev polvon xudo xohlasa kelishi kutilyapti kutamiz kelarmikin yo'qmikan anig'ini bilamiz kurashda yigirma e, sakkizda aniq bo'ladi sherali jo'rayev xudo xohlasa zohid polvon ham aytamiz zohid polvonni ham xabari bor kutamiz zohit polvon ko'rayotgan bo'lsangiz yigirma sakkizda ertaga sho'rchida <muchos> ohim xo'ja mulkida qumqo'rg'on mulkida ertaga kurash bor maydaroq sho'rchida kattaroq ot ho'kizi bor deyilyapti salom aka ishingizga omad rahmat assalomu alaykum surxon texnikom aka zoymisiz charchamaysizmi rahmat aka xudo xohlasa ertaga yaxshigina kurash bo'ladi ikkita kurashimiz bo'ladi ikkita kurashimizda ham sizlarga jonli efir olib berishga harakat qilamiz qo'limizdan kelgancha antena bor bo'lsa albatta antenna bo'lmaay qolsa chiroyli video syomka qilib montajr montajlar bilan chiroyli qilib chiqarib beramiz sizlarga shu kurashlarimizni e'lon qilish uchun jonli efir qildim ozgina kommentariyalarga savollaringizni berasizlar yigirma beshinchi noyabr surxondaryo viloyati qumqo'rg'on tumani xo'ja mulkidan maydaroq rahmat ukam boriga shukur rahmat aka yigirma beshinchi noyabr kuni sho'rchi tumani ohin moboyev mahallasida ot ho'kizi bor deyilgan kurash bor soat o'n birga muodoye degan akamiz chvonsunnat to'y qilib beryapti e rahmat aka zotlarni xudo xohlasa chovag'onlar boraverasiza ertaga sarasiyoda ko'pkari bor ekan hozir joyini ham aytamiz ertaga sarasiyoni sharg'un sharg'un mahallasida ko'pkarimiz bor o'tiverasizlar yigirma biraz... besh ah, kun sho'rch oi yigirma beshinchi noyabr kuni qumqo'rg'oni xo'ja mulkida va keyin 28 sakkizda malades surxon media yo' q surxon media emas surxonavty yetmish besh aka sarasiyoni tokcheen mahallasida ko'pkari tokcheen mahallasida ekan sarasiyan sharg'on qishlog'ida sharg'on sarasiya sharg'onda tokchiyen qishlogi mahallasida deyilyapti sarasiya tomonga o'taversalariz o'zi ko'p qayra bo'lyapti desalariz yo'lda ham ko'p odamlar aytib yuborishadi tokchiyen mahallasida deyilyapti hozir meni xabarim yo'q okay. edi hozir komentariya bilan o'qiyapman ertaga ikkita ko'p kurashimiz bor yigirma sakkizda uzun tuman serharakat qishlog'ida ham kurashimiz bor surxondaryo viloyati uzun tumani harakat qishlog'ida ham kurashimiz bor qashqadaryo viloyati shahrsabz tumanimizda ham kurashimiz bor o'taverasiza ikkalasiga ham xudo xohlasa ikkalasi ham chiroyli kurash bo'ladi degan umiddamiz ikkalasi ham olib beriladi videoga xudo xohlasa ishlaringizga omad aka rahmat aka muhsun polvon bilan suhbat o'tkazing ukam oldindan rahmat albatta xudo xohlasa intervyular kutilyapti rejalar tuzilgan hamma hammasi albatta bo'ladi do'stlar barcha polonlarimiz bilan adashma rossiyadan salom assalomu alaykum qaysi nimani adashdingiz sulaymon aka suyun aka suyun aka malades surxonmedia ha surxonmediya deyapman yo'q surxano e, yetmish besh to'g'ri aka bo'lib turadi <laughs> <laughs> keyin yana bir narsani e'lon qildi nima polvonlarimiz shы ştabı... kimda qanaqangi savollar bo'lsa assalomu alaykum obunachilar xayrli o'z kanalini -kana adminiman baxtiyor akasi kim kimdadir agar qanaqadir kurash e, ko'pkaridan e, xabar topsa kommentariyaga yozsin biz чтобы e'lon qilib keyin boramiz e, nasib bo'lsa o'shalarni syomka tarzida syomka qilib kanalga qo'yamiz o'shalarni bemalol ko'rishlaringiz mumkin kurashlarimizdan bizda endi hamma kurashlarimiz beshinchi dekabr tojikistonda katta kurash to'rtta moshina o'n tuga ekan aka tojikistonni assalomu alaykum mukasishlarga omad rahmat aka holbek aka birdan manzilni ham yozib juda judayam yaxshi bo'lardi manzilni birdan aytib o'tib ketardik youtube pul bermayaptimi yo'q yozibsan yutub pul bermayapti salom gazingizni bosing layk bizdan rahmat aka uzr adashma rossiyadan ho'p salom holbek aka birdan manzilni ham aytib o'tib keting manzilni bilsangiz aka juda yam yaxshi bo'lardi biz obunachilarimizga aytib o'tib ketardik hozir mana jonli tarzda beshinchi dekabr kuni tojikistonda katta kurash to'rtta moshina o'n tuya deyilgan yigirma sakkiz uzimda ko'pkar bor ekan oq machitda oq machitdami yigirma sakkizda aka to'g'risi ko'pgar <laughs> borolmaymiz <laughs> xudo xohlasa keyingi ko'pkarlarga albatta boramiz o'n birinchi dekabrmidimbako ko'pkar o'n birinchi dekabrda surxondaryo viloyati muzrobod tumanida juda katta o'n tuyali ko'pkar deb e'lon qilingan bir o'n kunlar bo'ldi hozir men точni manzilni eslaomayapman manzilni xudo xohlasa yana jonli efirlarimizni aytib o'tamiz har kuni bo'lmasa ham ikki kun uch kunda bir jonli efir qilib kurashlarimizni katta ko'pkarlarimizni katta kurashlarimizni sizlar bilan baham ko'ramiz e'lon qilib o'tib ketamiz jonli efirda sizlar bilan ozgina suhbat o'n o'n besh minut ham suhbat shahrituz qolbek aka rahmat aka tojikiston respublikasi shahri tuziloyat bu tuman bo'lsa kerak a shahr tuz men viloyatini eshitmaganman nimaga zohid polvon sherali jo'rayev bilan yaxshi kurashmaydi zohid polvon sherali jo'rayev bilan endi tan olish kerak en di bu meni o'zimni shaxsiy fikrim zohid polvon surxondaryoni zo'ri bo'lsa hozir to'y kurashda to'y kurashda deylik to'y kurashda hozir birinchi tovoqqa faqat zo polvon chiqayotgan bo'lsa qashqadaryoda birinchi tovoqqa faqat sheral jo'rayev polvonimiz chiqyapti sheraol aka juda yaxshi salom yaxshimisaz assalomu alaykum aka yaxshimisiz sheral jo'rayev kurashyapti endi bilasizlar zo'rni bosish sal qiyin bo'ladi albatta daromad nimadan bo'ladi yutub bermasa endi ozgina ishlar bor aka o'ziga yarasha lekin o'zbekiston yotubga pul bermayapti boshqa yo'llari bor ekan uni qashqadaryoga ham boring ho'p albatta albatta qashqadaryo yigirma sakkizda narkajalil bekol men o'zim jonli efir qilib beraman xudo xohlasa antenamiz yaxshi bussa sherali jo'rayev polvon omadini bersin yaxshi kurashyapti hozir juda men o'zim shu yil ko'ryapman juda qattiq formaga qaytgan salom do'stim qandaysiz rahmat aka assalomu alaykum daromad nimdan bo'lyapti qayerda kurashbesci dekabrda sheral jo'rayevning vaqti o'tib yosh polvonlarga borku endi yosh polvonlardan sheral jo'rayev natijasiga erishguncha sheral jo'rayev chiqib turibdida hozir endi yana men bilmadim qachon qaytadi qachon chiqadi biz hal qilmaymizku to'g'ri musumn on zo'r endi men davrdagini aytyapman zo'r hozir ham zo'r muqsun polvon lekin eng hozir nima desam bo'ladi to'y kurashda ko'p to'ylarga yurib zohid polvon hozir nima el nazariga tushgan polvon hozir zohid polvon zo'r yaxshi ketyapti hozir ko'z tegmasin zohid polvon bloger aka salom qashqadaryodanmisiz yo'q surxondaryodan surxondaryodan sherral aka ha rasht rasht polon bilan bitta tumina o'tamiz rashid polvon ham angordan men ham hozir muhsin muhsin polvon to'y kurashlarga ko'p chiqmayaptiku o'shaning uchun zohid bolvon hozir to'y kurashlarga ko'p chiqayotgan bu hamma aytayotgan fikrlar men o'zimni shaxsiy fikrim bu hech kimdan olgan hech kimdan eshitganim yo'q men o'zimni shaxsiy fikrim bu zohid polon hozir to'y kurashlarga yuryapti o'shaning uchun to'y kurashlarda hozir zohid polvon tan olish kerak zo'r surxondaryoda hozir bosh tovoqqa yurgan polvon birinchi tovoqqapolvon hozir zo'r hozirgi нni momentda to'g'ri zohid zo'r rahmat aka endi hozirgi данный momentda endi to'g'ri bir oy ikki oy besh yil ikki yil bir yil oldin muhsin polvon zo'r hozir ham muhsin polvon zo'r lekin muhsin polvon hozir to'y kurashlarga ko'p yurmay qoldi to'g'ri endi zohid surxondaryoni surxondaryonior uchun kurashib kelyapti to'g'ri zohid zahht polvon hech qachon zot uchun maydi bekmurodni to'yi qachon xabarim yo'q bekmurod oltiboyevmi xabarim yo'q muhsum polvon muhsum polvon muhsin polvonga gap yo'q xudo xohlasa intervyu qilamiz savollar tuzilgan qachon qayerda bo'ladi ertaga sho'rcho moboyevda zohid men kommentariya o'qiyman hozir ertaga shu ohin boboyeda kurashimiz bor kattaroq ho'kiz toyi bor deyilgan ertaga shu qumqo'rg'on xo'jamulki qishlog'ida ham maydaroq kurashimiz bor sherali samini va kurashni gapirib borinsbngaoib chiqing ishingizga omad rahmat safar aka rahmat aka men hozir kommentaiyalarda ham o'qib ketaman o'zimni fikrimni ham bildirib ketyapman endi sherali jo'rayev polon bilan zohid polon kurashadi hali ancha kurashadi men aytyapman hozir zohid polvon bilan kurashadigan polonlarimiz jonubek qozoq ko'pkari qachon ayting iltimos ko'pkari o'n ikkinchi dekabr kuni bor surxondaryo viloyati muzobod tumanida katta ko'pgar o'n tugali yigirma yettisida edi boya adashmasam sarasiyada ko'pkari bor deyildi keyin zohid polon bilan hozir hozir kommentariya bir minut bir minut yozmay turingizlar iltimos zohid palonni hozir endi revanch bo'ladigan palonlarimiz bo'lsa samn polon bilan zohid polvon revanch bo'lishi kerak alisher yusupov bilan zohid palon revanch bo'lishi kerak jonibek qozoqov polovn bilan zohid polvon revanch bo'lishi kerak hozir men shu yilgi hisob tagini aytyapman shu yilgi bo'lishi kerak bo'lgan narsalar nasib bi'lsa agar getse, bu yildan qolib ketsa yanaki yilga bo'ladi bu albatta bo'ladi bu palonlarni zohid palonimiz albatta kurashadi usn <mukhsum> polvon bilan zohid polvon yana kurashadi adashmasam xo'sh Muhammad polvon bilan kurashish kerak zohid polvon hali shir Muhammad polvon bilan yaqinda bir kurashdi bekor to'xta ishorasi berilgan ekan endi jayga, biz ham u joyga u jarayonlarga biz biz ham aralasholmaymiz biz prosta yoritib beruvchi odam sizlarga xalqqa yoritib beruvchi odam bekorimiz to'xta ishorasi berilgan ekan shir Muhammad polvon to'xta ishorasidan keyin zohid polon qo'yib yuborgan ham zohid polvon turayotgan joyiga sher shermuhammad polvon ishlab ketgan endi bekor bekor dedi lekin sher muhammad palvon qaytib chiqmadi davraga yo'q men boshqa kurashmayman dedi keyin ezoz polvon bilan zohid polvon kurashdi ezoz palvonni bosdi surxondaryo viloyati muzurbod tumanida bo'lgan voqea endi sher muhammad palvon bilan zohid polvon yana kurashadi xudo xohlasa sa polvon bilan zohid polvon kurashadi muhsin polovn bilan zohid polvon kurashadi jonubek polvon bilan zohid polon kurashadi alisher polvon bilan zohid polvon albatta kurashadi sherali al jo'rayev bilan sherali jo'rayev polvon bilan kurashadi zohid polvon hali hali bir birini bosishgan yo'q dadaxon polvon bilan kurashish kerak zohid polvon hali endi komentariya o'qiymiz zohid surxondaryo qashqadaryo samarqand xalqi zohidni kurashishni yaxshi ko'radi menimcha sheral aka yozgan ekan bilmadim balkim to'g'ri zahid polonni muxlisi judayam ko'p sizga gap yo'q bloger rahmat jamshid aka rahmat eshboyev jamshid muzrabotda kim ko'p kari beryapti uka taklif taklif kelgan endi to'yxati kelmagan to'yxati kelsa albatta jonli efir qilib sizlarga aytamiz katta ko'pkari katta kurashlarimizni har ikki kun uch kunda jonli efir qilib aytamiz rashid polvonga gap yo'q malades halol yiqitadi albatta aalbatta rashidoonham hozir yaxshi juda yaxshi kurashyapti formada nega moshina bozordan uzoq uzoqlashib ketyapsiz moshina bozorga albatta qaytamiz hozir hozir kurashlarimiz sal ko'payib ketdi kurashlarimiz kamaysin shu noyabr oyi kurashimiz bo'ladi keyin qaytadi sekin xudo xohlasa moshina bozorga ham chiqamiz yigirma sakkizinchi noyabrda surxondaryo uzunda ham katta kurash bor ha ser harakatda bo'ladi seraaka xabarim bor surxondaryo viloyati uzun tuman ser harakat qishlog'ida yigirma sakkizinchi noyabr kuni kurashimiz bor bekmurod bian zohdoishan olishganmiz bekmurod oltinboyev bilan zohid polvon oldin kurashgan lekin holi shu yil eslaolmayman zohid polvon bilan bekmurod oltinbayev nmiz kurashgan yo'q shekilli ertaga kurash aniqmikan ha albatta aniq bu buncha tarqaldiyu aniq bo'lmaydimi qaysi zo'r jonkami zohidmi endi buni davra ko'rsatadi do'stlar biz buni aytolmaymiz zopolvon zo'r jonibek palvon zo'r deb u biz hech qachon aytolmaymiz buni davra ko'rsatadi iloji bo'lsa moshinadan ham videoga chiqaring xudo xohlasa chiqaramiz assolomiddin aka albatta malades surxan yetmish besh surxonav yetmish besh surxondaryodanman hozirda rossiyadaman lekin hamma videoongizni ko'rib boramiz ishlaringizga omad suyun aka rahmat aka charchamang aka ishlarimdan rossiyani qayerdasiz suyun aka men naginska borib kelganman dadaxon zohid bilanosdii degan Hmm. zohid polvon bilan dadaxon polvon kurashmaydi deysizmi endi dadaxon polvon to'g'ri zo'r zohid polvon ham yaxshi endi ikkalasi kurashishi kerakda ahror polvon chiqmay ketdi dinolik ha men ham shunga hayronman sheral aka ahror polvon nimagadir chiqmay qoldi oxirgi marta oxirgi marta uzun tuman serharakatda zohid akaam dinolik zohid akamiz bordi Uh, shundan keyin men ahror pallonni ko'rmay qoldim balkim o'qishga ketgandir toshkentga yoki boshqa yerga bilmadim xabarim yo'q xabar topsam aytaman jonli efirda pollonni hammasi zo'r albatta siz ham ko'pkarini ham ko'proq chiqaring katta katta salom salom rahmat aka albatta chiqaramiz safror aka xudo xohlasa ko'pga mana endi boshlanyaptiku rossiyadan peterdaman rahmat aka peterda bo'lsangiz peter o'zbekiston bilan deyarli ob havosi bir xil issiqligi adashmasam men bormaganman ko'p eshitganman dada ham qoyil bo'lib ketdim qumqo'rg'onda to'yda qumqo'rg'onda to'yda emas angorlik angorda kaliin kalinin deymiz biz angorda bo'lgan to'yda dadaxon polonilan zhid polvon kurashdi keyin dadaxon polvon men bo'ldi dam beraman kurashmayman dedi zohidni ko'rmayapman kurashda bormi ha ha qaytgan dinolikzohid ham qaytgan ishlari yaxshimi salom assalomu alaykum ishlari yaxshimi rahmat zo'r dinolik zohid akamiz ham kurashga qaytgan oltinsoyda oltinsoyda bir bosdi undan oldin yana qayda bosdi sho' sho'rchi ozodda boshdi sho'rchi ozodda adashmasam dinolik zohid aka ключ ключ ber yo'q yo'q aka ключ berolmayman uzr sherali yaxshimi xo'sh do'stlar 23 uch minut bo'libdi barchani ishlariga omad ahror yoshlar o'rtasida juda chiroyli kurasharkan otasiga rahmat albatta ahror palon ham yaxshi kurashadi yoshlar bo'yicha hozir zo'r palonlarimizdan bittasi zo'ri qaysi bo'layapti zohid polvon hozirda to'y kurashda hozirda to'y kurashda zohid polvon surxondaryoda endi bu meni o'zimni shaxsiy fikrim yana bilmadim muhsin polvon ham zo'r am polvon zo'r hozir termizdan suhrot polvon ham chiroyli kurashyapti ha barcha barchani ishlariga omad at termiziy kurashda zohidni bosgan ekan hozirchi npolvondan <muksonpaluanman> zohid polvonmi kim -te at termiziyda zohid polvon kimdan yiqiluvedi hozir eshlamayapman siz ham Samarqandga jonga to'yiga boring ko'pkarimni chiqaring samarqandda qayerda jon jam, jonga deysiz, qachon ko'p ko'pkari Qa, qachonligini ayting biz xudo xohlasa uni surishtirib so'rab surishtirib sur albatta boramiz endi mana biz ham ko'pkarga sekin yuramiz do'stlar mashina bozoriga ham harakat qilamiz qo'ldan kelgancha ключ berolmayman sohib aka to'g'risi ключ aka xo'sh ko'par ko'pkarni aytingizlaraa biz yana bitta narsani rejalashtiryapmiz zohid polvonni muxlislari juda yam ko'p Evet. ha yeah, yaxiyo polondan yiqilgan edi zohid palon e to'g'ri saralashda saralashdamidi chiqishdamidi endi to'g'risi o'z ko'zim bilan ko'rmaganman eshitganman faqat xilolidindan so'rang aytadi Xo'p, xo'p. safaral aka xo'p, so'raymiz xuloldin aka bilan gaplashamiz aloqada bo'lamiz so'raymiz qachonligini bilamizdan, xudo xolasa borib sсyемка qilib chiqarib beramiz yana bitta narsa biz taklif qilyapmiz do'stlar agar sizlarga to'g'ri kelsa bitta biz ishlatib ko'ramiz agar yaxshi ish bersa uni davom ettirib ketamiz bo'lmasa срazu to'xtatamiz tanidingmi suhrob aka sohib aka telegramdan yozing aka to'g'risi tanimadim xo'sh biz humo karta qo'ymoqchimiz humo karta karta raqam qo'ymoqchimiz karta raqam betiga chiqib turadi obloshkaga xo'sh keyin zohid polvonga misol birinchi tovoqqa bir ikki yildan axropolvon ah, surxondaryo nomr bir xudo xohlasa yoshlar bo'yicha yaxshi bo'lsin yaxshi kurashyapti omadini bersin karta raqam qo'ymoqchimiz karta raqamga o'zbekistonda faqat endi chet eldagilarga biz viza kartamiz boru lekin undi yechish sal muammo bo'lyapti o'zbekistonda hamkor hamkor bankdanmi aloqa bankdanmi bitta karta ochib kartani biz shu qo'ymoqchimiz misol zohid polvonni muxlislari birinchi tovoqqa o'n ming so'm yigirma ming so'm ellik ming yuz ming qo'ymoqchi bo'lsalaringiz yigirma ming so'm yuz ming so'm ellik ming so'm qo'ymoqchi bo'lsalaringiz bizga karta nomerga tashlasalaringiz men o'zim nomerimni ham qoldiraman menga keyin skrinshot oar biz albatta uni jonli efirda ismamlaringizni yozib tashiz jonli efirda xudo xohlasa aytib o'tamiz o'sha zohid polvonga birinchi tovoq qurishyaptimi şey birinchi tovoqqa ikkinchi tovoq qurishyaptimi şey ikkinchi tovoqqa o'sha sizlar yuborgan pulni biz jonli efirda aytib qo'ydiramiz albatta uni sizlar jonli efirda kuzatib borasizlar sohib aka kлюч berolmayman aka sizni tanidim lekin клюch berolmayman kклюch hech kimga bermaygan aka o'shanaqa qilmoqchimiz sizlar nima deysizlar bilmadim endi bu jonli efirimizga qo'yolmamiz shunaqa shu kanalni adminiman sohib quon ho'p aka tanidim lekin aka ключ berolmayman ukam sen qayerdansan surxondaryo viloyati angor tumanidaman rasht polvonim bilan bitta tumanda turamiz o'sha karta raqam qo'ymoqchimiz karta raqamda qancha pul tas tashlasalaringiz menga telegramdan skrinshot tashlaysizlar whatsapp ham bor telegramham bor xohlasangiz whatsappdan xohlasangiz telegramdan skrinshot qilib ism familiyangizni tashlaysiz kimga qaysi polvonga qancha zot qo'ymoqchisiz o'shani ham yozib o'sha polvonga albatta jonli efirda sizlar bilan o'sha o'sha pulni qo'yib ism familiyangizni ayttiramiz misol toshkentdanmisiz toshkentdan hasan aka yuz ming so'm zohid polvonga birinchi tovoqqa qo'ydi mana deb aytamiz misol bu bo'ldi o'shanaqa qilib ayttiriladi do'stlar endi bu bir marta qilib ko'rmoqchimiz agar ish bersa davom etib ketadi bo'lmasa сразу to'xtatiladi xullas do'stlar barcha barchaga rahmat kun ham kech bo'lib qoldi biza endi ozgina tayyorgarlik ko'raylik ishlarimiz bor ozgina shu narsani yo'lga qo'ymoqchimiz hozir yana jonli efir qilib aytamiz barcha barchaga rahmat ko'rishguncha ko'p ko'pkari kurashlarimizni komentariya yozsalaringiz kuni vaqti qayerdaligini iloji bo'lsa agar bo'lmasa shtamonda shu kunlari ko'pgari bor ekan desalaringiz o'zimiz surishtirib topamiz barcha barchaga rahmat